Navoiy shahrini Sputnik qo'rg'oni bilan bog'laydigan mana bu Navoiy ko'chasi viloyat markazidan u qadar olisda joylashmagan bo'lsa ham chekka hududlardan biri sanalardi. Boisi bu yerda hech qanday bino va inshootning o'zi yo'q edi va keyingi yillarda bunyodkorlik ishlari amalga oshirilishi natijasida bu hudud serqatnov manzillardan biriga aylandi. Ijtimoiy soha obyektlari barpo etildi. Viloyat sudining yangi binosini ko'rib turibsiz. Qolaversa viloyat adliya boshqarmasi xodimlari uchun ham yangi bino foydalanishga topshirildi. Qolaversa bu yerda dorixonalar aholiga sifatli xizmat ko'rsatadigan shoxobchalar barpo etildi va eng muhimi bitta bino hamisha insonlarning e'tiborini tortar edi va u qanday inshoot ekanligi ko'pchilikni qiziqtirgan savollardan biri edi. Ma'lum bo'ldiki, ushbu xususiy universitet endilikda oliy ta'lim muassasalari soni oshishiga sabab bo'ldi. Qayd etish kerakki, Navoiy viloyatida shu paytga qadar bor yo'g'i 2 ta oliy ta'lim muassasasi mavjud edi. Bu bo'lajak pedagoglarni tayyorlaydigan Navoiy davlat pedagogika instituti hamda konchilik sanoati uchun mutaxassislarni yetkazib beradigan Navoiy davlat konchilik va texnologiyalar universiteti. Endilikda xususiy universitetning barpo etilishi yanada oliy ta'lim muassasalari orasida sog'lom raqobat muhitini paydo qildi. Qolaversa, malakali mutaxassislarni tayyorlashda yangicha yondashuvning kirib kelishiga ham zamin yaratdi. Biz bugungi ko'rsatuvimiz orqali ushbu universitetdagi ta'lim jarayonlari haqida sizga ma'lumot bermoqchimiz va guvohi bo'ladiganlarimiz, ko'radiganlarimiz va eshitadiganlarimizni aynan sizga ham yetkazish istagidamiz. Qayd etish kerak, oliy ta'lim muassasasining poytaxtdagi filialiga o'tgan o'quv yilida abituriyentlar tomonidan 10 mingdan ortiq arizalar qabul qilindi va hozirgi paytda 3 ming nafardan ziyod talabalar aynan ushbu oliy o'quv yurtida tahsil olishmoqda. Joriy yilning o'tgan davri mobaynida esa 2 mingdan ziyod arizalar qabul qilindi va ayni paytda hujjatlarni qabul qilish jarayonlari davom etmoqda. Xo'sh, ushbu oliy ta'lim muassasasining boshqa ta'lim dargohlaridan qanday farqli jihatlari bor? Bu haqda biz oliy o'quv yurti rektori Olgird Filipov bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Olgird Aleksandrovich, aytingchi, ushbu ta'lim muassasasi boshqa nufuzli oliy o'quv yurtlaridan nimasi bilan farq qiladi? Qanday ahamiyatli jihatlari bor? Birinchidan bizni yondashish sal boshqacha. Innovatsion pedagogikaga, malakali kadr tayyorlashga mo'ljallangan. Barcha xonamiz zamonaviy yangi o'quv mebel, texnika bilan jihozlangan. O'shaning uchun shu orqali eng zamonaviy, eng yangi texnologiyadan foydalanib dars o'tmoqchimiz. Yangi saviyali kadr, o'sha mehnat bozoriga mos keladigan, zamonga mos keladigan kadr tayyorlamoqchimiz. Bu universitetning aynan Navoiy filialida 1000 nafar talabalar bugun tahsil olish imkoniyatiga ega. Ularni saralash jarayoni qanaqa amalga oshiriladi? Qanday sinovlardan o'tadi abituriyentlar talaba bo'lish uchun? Saytimiz orqali registratsiyadan undan keyin unga yo'nalishga qarab imtihon tashkil etiladi. Masalan, rus tili fani yo'nalishi bo'lsa, ingliz tili, rus tili tarixdan test yechiladi. Testimiz o'zimizniki ishchi guruh tuzilgan, o'zimizniki maxsus qabul komissiyasi uni qabul qilib tekshiriladi. 2 kun ichida javoblar chiqadi. Umumiy talabalardan 10% davlat granti asosida o'qishi ham tashkil etiladi. Yana bir e'tiborli jihat, bu albatta malakali o'qituvchilarni tanlash va saralash jarayoni hisoblanadi. Bugungi kunda mana shu o'qituvchilarni saralash jarayonida nimaga ahamiyat qaratilyapti? Birinchi navbatda yangi texnologiya va yangi metodlar bilan foydalanish, talabalar bilan muloqot qilish, o'quv jarayoniga umuman noananaviy yondashishga, ananaviy ma'ruzadan, ananaviy mashg'ulotdan biz butunlay voz kechmoqchimiz, chunki talaba u obyekt emas, u subyekt bo'lish shart. Shu subyektiv qarashga biz ta'lim jarayonini moslashamiz. Universitetda talabalarga saboq beradigan o'qituvchilarni saralash jarayoniga alohida e'tibor qaratildi. 2 bosqichda bo'lib o'tgan sinovlarda dastlab o'qituvchilar suhbatdan o'tkazildi, undan so'ng esa namunaviy dars o'tib berish talab etildi. 16 nafar o'qituvchilar bugungi kunda universitetda talabalarga saboq berish imkonini qo'lga kiritishdi. Ular orasida o'qituvchi Rustambek Rasulov ham bor. Avvalambor tabriklaymiz. Rahmat. Dastavval suhbat bosqichi bo'ldi. Ya'ni malaka talablarimiz tekshirildi. O'sha o'tadigan fanidan malaka talabi to'g'ri keladimi yoki yo'q degan savolga javob tarzi, suhbat tarzi amalga oshirildi. Undan keyin bitta bizni dars o'tish mahoratimizni, metodikamizni tekshirish maqsadida namunaviy dars o'tib berdik va biz o'tgan darsimiz universitet rahbariyatiga ma'qul ko'rildi va xursandmiz. Mana yangi binoda o'z faoliyatimizni boshlaymiz. Siz falsafa fanidan saboq berasiz, to'g'rimi?
Men bugün talabalarga ushbu fanni o'rgatishda nimalarga ahamiyat qaratmoqchisiz? Barcha fanlar falsafa fan tarmog'i negizida tarmoqlarga bo'linib, alohida fan shakliga kelgan. Universitetimizda talabalarga bu fanni o'qitilishda asosiy maqsad ham dunyo qarashini, tafakkurini, kreativ fikrlashini, jamiyatga bo'lgan munosabatini shakllantirishdan iborat. Agar menda nima uchun bu universitetni tanlading degan savolga berishganda, men aytardimki, bu birinchi o'rinda universitetda yaratilgan qulaylik, imkoniyat, shart-sharoit va o'qituvchilarning qadr-qimmati birinchi darajada. Albatta, bu ko'p joyda xuddi shunday. Interaktiv yangi metodlarda dars o'tish uchun barcha imkoniyatlar bor. Demak, o'qituvchining ish samaradorligi birinchi navbatda qulay imkoniyatga, sharoitga bog'liq. Xuddi shunday. Kelasiz, chiroyli tarzda darsingizni o'tasiz, ya'ni uyingizga borib, oilangiz davrida vaqtingizni mazmunli o'tkazishga imkoniyat bor. Muhimi moddiy manfaatdorligi ham yaxshi. Albatta. 3000 kvadrat metr maydonni egallagan 4 qavatli xususiy universitetda jami 38 ta xona mavjud bo'lib, ularning 26-tasi o'quv xonasi hisoblanadi. Ta'lim kunduzgi va sirtqi bo'limda, shuningdek, rus va o'zbek tillarida olib boriladi. Ushbu universitetning ishga tushishi 60 ga yaqin yangi ish o'rinlarining yaratilishiga xizmat qiladi. Yana bir e'tiborli jihat. Talabalar darsdan bo'sh vaqtda yoki tanaffus vaqtida mana bunday tashkil etilgan selfie zonalarda suratga tushishlari va o'zaro muloqot qilishlari mumkin. Bu birinchi galda kelgusida ta'lim jarayonini oshirishga qaratilgan rejalar xususida suhbatlashish imkonini bersa, mana shunday nufuzli oliy ta'lim o'quv yurtida tahsil olishdek baxtga muyassar bo'lganliklardan mamnunlik hissini ham oshiradi. Diyoraxon, ushbu xususiy universitetga ishga qabul qilinibsiz. Bu siz uchun ilk mehnat faoliyatining boshlanishi demak. Xo'sh, kayfiyatlar qanaqa? Kayfiyatlarim juda ham a'lo. Sababi bizning davlatimizda ta'limga e'tibor yanada kuchaymoqda. Zero ta'lim, bilim har qanaqa zamonda ham insonni yuksak maqsadlar sari, yuksak marralar sari olib yetishi mumkin va bizda ochilgan yangi xususiy universitetga qabul qilinganim juda ham xursand qildi. Bu yerga qabul qilinishimda o'qituvchilarning hammasiga e'tibor berdim. Shunchaki faqat o'z sohasini emas, balki boshqa tillarni bilganligi ham e'tiborga olindi. Sababi qachonki inson ko'proq til bilsa, unga kitoblar bilan tanishish, dunyo adabiyotini o'rganish uchun yo'llar ochiladi. O'zim ham rus va ingliz tillarini bilaman. Buni natijasida shu suhbatlarda yaxshi o'tdim. Suhbatlarda dars o'tish uchun ko'plab metodlarni faqatgina o'zimizni ma'lumotlar bilan chegaralanmadim, balki onlayn kitoblarni o'qishimga yordam berdi. Xususiy universitetda ishlashning o'zgarish mas'uliyati bor-da, siz bu mas'uliyatni ham bugun chuqur his etmoqdasiz. Xolaversa, abituriyentlaringiz orasida aynan shu oliy o'quv yurtiga kirish istagida bo'lganlar bugun bormi? Albatta, o'zim xususiy o'quv markazida 6 yildan buyon o'qituvchilik qilaman va 500 ga yaqin abituriyentlarim oliy ta'limga shu vaqtga qadar o'qidilar. Bugungi kunda ularning yutuqlarini ko'rib o'zim ham quvonmoqdaman. Ko'plab o'quvchilarimda bu yerga topshirish qiziqishi paydo bo'ldi. Bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, bino juda ham zamonaviy qurilgan. Bularni ko'rgan har qanaqa insonda chiroyli ruh, chiroyli kayfiyat paydo bo'ladi. Darsga xuddi har kuningizni imtihon deb bilib va bu imtihondan chiroyli o'tish uchun tayyorlanib kelsangiz, unda darslaringiz ham zo'r chiqadi. Shu bilan birgalikda keyingi rejalaringiz ham chiroyli bo'ladi. 7 yildan beri ingliz tilidan dars beraman. Webster MTSL yo'nalishi bo'yicha magistraturani bitirganman hamda Singapur institutida dars berganman. Eng yosh lektor bo'lganman. Hozirgi kunda men Profi universitetida o'z faoliyatimni olib boraman. Bu yerni tanlashingizning asosiy sababi nimada? Hamma sharoitlar bor, zamonaviy talabga javob beradigan zamonaviy smart boardlar, xonalarning kengligi, har bir talabani orzusini amalga oshirish uchun, ya'ni 15 balldan yuqori ball olsa, talaba bo'lsa bo'ladi. Ingliz tilida grammar teaching metodi bor, ya'ni ko'pincha o'qituvchi bosh rolda bo'ladi va qolgan talabalar unga qarab uni ortidan takrorlab turadi. Mani uslubim esa learner centered, ya'ni biz men ko'proq o'quvchilarga e'tibor berib, o'quvchilarni ko'proq dars jarayonida jalb qilishga, ya'ni ularni bilim saviyasini oshirishga harakat qilaman. Universitetda asosiy stavka ishlayotgan o'qituvchilar 8 milliondan boshlab oylik maosh oladilar. Demak, moddiy manfaatdorlik yaxshi bo'lsa, bu ish unumdorligiga ijobiy ta'sir etadi. Agarda biz yaxshi ta'lim bera olsak, chet elga sayohatlar, malaka oshirish imkoniyatlari ham bor. Umida Nosirjonovna, avval siz Namangandagi nufuzli oliy o'quv yurtlarida saboq bergan ekansiz. Bugungi kunda o'z mehnat faoliyatingizni aynan Navoiydagi xususiy universitetda davom ettirasiz. Bunga sabab nima? Oilaviy sharoitim hisobga olgan holatda Navoiy shahriga ko'chib kelishga to'g'ri keldi. Birinchi pedagogik universitet, xususiy universitet ochilishi va unga tanlov e'lon qilinganligi bu ham bir mani omadim deb hisoblayman. Tanlovda ekspertlar tomonidan o'tib bergan mashg'ulotlarim yoqqanligi va
prof üniversitesi kabul kılışkaligi juda meni xursand qildi. Umuman bu üniversite sharoitlari menga juda ma'qul bo'ldi. Hammasi oliy ta'limni rivojlantirish maqsadida amalga oshirilayotganligi odamni xursand qiladi. Men bugungi kunda ekologik muammolarning ko'payib borayotganligi, aning o'qituvchilar zimmasiga ham mana shu bo'lajak mutaxassislarni tayyorlashda global muammolar yechimiga qaratilgan bir masalalarni o'rtaga tashlashni taqozo etadi. Bu jarayonda sizning darsingiz qay darajada bir ijobiy ta'sir etadi? Ekologik madaniyatda ongi tafakkur uyg'oq bo'lsa, ulardagi ekologik bilim rivojlanganligini ko'rishimiz mumkin. Albatta, bu bo'yicha kerakli xizmatni, kerakli bilimni talabalarga berishga harakat qilamiz. 2018-yil Navoiy davlat pedagogika instituti milliy g'oya huquq ta'lim yo'nalishini bakalavrini tugatib, Xatirchi tumani 58-maktabda o'qituvchi sifatida o'z ish faoliyatimni boshladim. Aynan o'sha yillarda aynan bizning viloyatda pedagogika sohasi bo'yicha xususiy universitet ochiladi deb hech kimning ham xayoliga kelmagan edi. Bu xususiy universitet bizning viloyatimiz yoshlariga va o'qituvchilariga kattadan-katta imkoniyatlar berdi. Zamonaviy metodlar orqali va o'quv qurollar orqali yoshlarga bilim berib, ularning bugungi kunning zamonaviy talablariga javob bera oladigan kadr qilib tayyorlashimiz uchun ulkan mas'uliyatlar baxsh etadi. Bugungi kunda bo'lajak pedagoglarni tayyorlash uchun biz alohida e'tibor berishimiz zarur bo'lgan narsalar bu zamonaviy metodlar, o'quv qurollar, ta'lim vositalari, ta'lim tamoyillari va prinsiplariga e'tibor bergan holda ularni bilimlar bilan qurollantirishimiz kerak. Shu o'rinda bir ma'lumot. 2016-yilda mamlakatimizda 77 ta oliy ta'lim muassasalari bo'lgan. Hozirgi kunga kelib esa ularning soni 170 dan ortdi. Mamlakatimiz rahbarining e'tibori va tashabbusi bilan oxirgi 5 yilda oliy ta'lim muassasalari soni 100 dan oshdi. E'tiborli jihati xorijiy nufuzli universitetlar bilan yaqin hamkorlikning yo'lga qo'yilganligi nafaqat ta'limni yuqori bosqichga olib chiqish, balki minglab abituriyentlarning orzularga qanot bo'ldi desak mubolag'a emas. Yangi o'quv yilida Navoiy viloyatidagi aynan shahar markazida joylashgan xususiy universitet ham 1000 nafar talabaga o'z eshiklarini ochadi. Bu esa puxta bilim olish, yangi ilm cho'qqilarini zabt etish, malakali mutaxassis bo'lish orqali mamlakat taraqqiyotiga munosib hissa qo'shish imkoni demak.